assalomu alaykum aziz va hurmatli hamvatandoshlarım. Umid qilamanki sağ و salomat bo'lsangiz. Subh orzu dasturini o'zbeki bo'limiga xush kelibsizlar. Azizlar, oilalar faqat bir nisbat emas, balki bular panoh, risha va joyi ki muhabbatlar yurakdan yurakka intiqol topadi. Bizlar bu yerda o'rganamizki qandoq qilib bir sufranida muhabbat, ishq, shodi va g'amni bir-birimiz bilan taqsim etsak va bizlar oilada ehtirom bilan yashaymiz va ehtirom bilan, ishq bilan bir-birimizni oldida qolamiz. Va aziz ko'ruvchilar, dasturimizni ham bo'limish shundan iborat va bugun mehmonlarimiz bilan shu haqida gapiramizki bular qandoq qilib bir oilalar باید مستحکم bo'lsin, ishq, otifa باید پایدار bo'lsin. خب سماجان هاشمی و حسیناجان هاشمی bizlarni aziz mehmonlarimiz kelinglar ko'proq tanishaylik. Samojon salom va xayrli tong. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Orzu televizioni ko'ruvchilari va aziz muxlislari, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Umidki sog' salomat va baxtiyor yashab yurgan bo'lsangizlar. Men Samo Sadat sizlarning huzurlaringizga Orzu televizionidan qaror topgan va hamda salomlarimni sizga Maryamjon va Hasinajon Hoshimiyga taqdim etaman. Salomat bo'ling, ko'pdan ko'p rahmat ki da'vatimizni mustajob etdingiz. Hasinajon, salom va subh baxayr va buguningizni qandoq shuru qildingiz? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آرزو تلویزیون متدین مسلمان و همدا sevimli muxlislari assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. Umid qilaman ki barchalaringiz sihat va salomatlik komildan barxordor bo'lib va hamda baxtiyor yashab yurgan bo'lsangizlar. Alhamdulillah, mana bugun ham chorshanba. Bizlar sizlar huzurlaringizga jonli suratda subh orzu dastur tariqidan qaror topganmiz. Umidki har joyga jahonga ki bo'lsangizlar sihat va salomat yashab yurgan bo'lsangizlar. Oqibatimiz baxayr bo'lsin, sizni ham ertangiz xayrli bo'lsin. Salomat bo'ling Asinajon, xeyli xush kelibsiz. Rahmat. Xo'p, Asinajon, menga ayting, bolalikdan to shu paygacha nima bois bo'ldi, nima narsalar bois bo'ldiki shu opa-ukaliklaringiz, do'stlaringiz, rafiqatlaringiz mustahkam bo'lsa? Hamma narsani bizlar qila olmaymizki, zanjir bilan nima qilsak buni mustahkam qilsak. Goh bois bo'larki ishq va muhabbat opa-ukalarning o'rtasiga bu ya'ni bu robitalarni nima qilsa, mustahkam qilsa. Ya'ni bizlar ukam, Samojon aziz ukam, ya'ni bir uka vaqtiki bir opa yo bir aka suyanadi bir ukaga, uka qila olarki uni ko'tarsa. Ya'ni hammadan ko'ra ko'p sizlarni bir tana oldiga bu ya'ni ta'rif qilayotgan ham shu uka bo'ladi. Shuning uchun men ukamni xeyli yaxshi ko'raman va hamda shuning uchun bizlarni robitamiz xeyli qaviy va mustahkam. Mashallah, umid qilamanki to oxirigacha shunday robitlaringiz mustahkam bo'lsa. Xo'p, Samojon, Asinajon aytdilar-ki, bizlarning robitimiz xeyli rafaqat و rafiqona و do'stona. Menga aytingki, sizlar yakka bir opa و singilmi yoki shunday robitlaringiz xeyli mustahkam? Masalan, ba'zi vaqtlar odam bir nafari niyozi bo'lki, dardi dil qilsin. Ko'pchiliklarda do'stlari xorij az famil, xorij az oila. Sizlarning robitlaringiz ne raqam? Xo'p, bizning robitimiz aytolmaymiz na do'stona, na opa-ukali, bunday shu ikki o'rtasiga gum bo'lib ketgan. Ya'ni vaqtiga masalan agar xohlasak bironta ko'rsa aytadi bular opa-uka rostdan ham, yo bironta ko'rsa bular aytadi do'st. Misli buki masalan agar opam kamgina ham norohat bo'lsa, men aytmayman tahammul qil, xolos bo'ladi. Ya'ni aytaman o'zingni aytgining menga, xoli qil o'zingni. Ya'ni qo'ymaymanki bo'g'iz bo'lib uni tomog'iga qolsa. Bunday bo'ladiki, ham aytamiz biz bir-birimiz bilan do'st ham opa-ukali. Ko'p yaxshi, ko'p yaxshi. Qancha yaxshiki odamda bir nafari bo'lsinki, hamisha vaqt bizlar xeyli ozod, xeyli samimona, unday zamonni o'xtarmasak-ki,
bu vaqtda bo'lmay yog'mi zamoni که bizlar اندک جرخون بلاوز ناراحت بلاوز خیلی آزادانه کیلسای o'zini xoli qilsay. خب اسیلا جان siz menga ayting ki qaysi paytida Samojon bu holatda bo'lyapmikan ki xeyli norohat bo'lsa yoki xudoy naxosta biron maktabda biron mazmunda kamroq numra olgan bo'lsa xeyli norohat bo'lsa va yoki numrai ki sizlar xolidingizlar Samojon ololmasa shu paytida qandoq qilib Samojonni yuragini topasiz va himoyat qilasiz? خب ساموجان عزیز fikrimcha haligacha unday nima bo'lgan yo'qki bizlardan ko'ra kam numra olgan bo'lsa, ya'ni hamisha Samojon aziz muvaffaq edilar, o'z rassamizga qaror topgan edilar. Va hamda unday yodimga kelmaydiki qaysi bir mazmundan kam olgan bo'lsa, faqat shu bir daf'a yodimga keladiki, bajoy bu parcha imtihonni bersa, uyga ketirgan edilar. Ko'p yaxshi, ko'p yaxshi. Xo'p, Samojon menga aytingki, qavm o'zbekda bir farhang muxtas bir farhang mutafovit sizlarni rasm rivojlaringiz mana shu ravobitlaringiz otifalaringiz farhang o'zbekda qandoq masalan to'ylar bu menga kamgina ayting xeyli xullaski nima qaysi farhang mutafovit rasm rivojlar mutafovit boshqa qavmlar bilan? خب bizda masalan bir nimasi borki kelin salom deydi bir rasm rivojlardan ki 3 bor kelin chodarini ushlab ham bo'ladi bu rost bo'ladi 3 bor shu ishni qiladi ham shu to'y kuni qaynota va qaynonasini oldiga ham ertaman to'ydan sonra ertaman choy vaqtiga bu ishni takror qiladi xususan ko'proq to 3 kungacha bu ishni takror qiladi va to'ylarga bunday ko'proq o'z ohanglar bilan ovozlar bilan ko'proq sunnatiy ovozlarni qo'yadiki o'zbeklarga rivoj. O'zlari o'qiydilar kelin salom. Albatta bu masalan o'zbeklar bunday emaski ko'prog'i bunday o'zlari ohang bunday soft bo'lgan ohanglardan qo'ymaydilar. Masalan o'zlari o'qiydilar shu to'ylarga. Xo'p, u xotinlarga misollari ko'p bilan ular kelin salom aytadilar, o'zlari qo'shiq o'qiydilar. Ko'p yaxshi. Voqean farhang o'zbeki voqean xeyli mutafovit zamoniki bizlar xususan shu bilan oysa mana shu farhanglar kamaliyan xeyli kam topladiki bizlar asli rasm ravoji ki o'zbeklarda bu bizlar shuni endi olib bersak. Xo'p, Asirojon menga ayting zamoni ki bizlar rasm ravojdan gapiramiz, zamoni ki bizlar bir farhang muxtasi borasiga gapiramiz. Bizlar avvalin bori ki narsa ki zehnimizga keladi bu ki qaysi xo'roqlar o'zbeklarni muxtas g'izosi masalan qobli o'zbeki muxtas qavmi o'zbek shu raqam farhangoy mutafovit har viloyatga biza boramiz bir menyu g'izoy xosi bor. Xo'p, menga aytingki bir aloyiki qobli o'zbeki deya qaysi xo'roqlar muxtas ba mardum o'zbek? Xo'p, aytib o'tganingizdek palov aytdik, yo ham shu osh o'zbeklarning mahalliy bir g'azosi. Undan keyin xeyli bir jolib g'azolari bor. Masalan, lag'mon deydi shu oshday kattaroq va nozik undan ko'ra. Bir necha g'azo bor vaqtiki bir mehmoniga bo'lmasa biri monchi bor, yo ham biri ayta olamizki lag'mon deydi. Lag'monda aytdik somsa va hamda shu osh yo palov aytamiz. Bular bir shu mehmoniga bo'lmasa aslan uni mehmoni deb ayta olmaymiz bizlar. Shunday bir rasm ravojimiz bor. Shuning uchun mahalliy g'azolar buni qaptorliga ko'p narsalari go'shtdan, masalan go'shti qo'ydiki yo ham enakdagi go'shtlardan bular tanzim bo'ladi. Xeyli bir g'azoyi mahalliylari bor bularni, vali shularga bor bir mehmoniga xeyli lozim, xeyli zaruriy. Xo'p, xo'roqlarni o'tintdingiz, shu bilan mutmainki azizlar ki shu bilan bizdan tomosha qiladilar, hatman ochiqyanlar va aytadilar hatman peshinga bir narsaki voqean xeyli laziz bo'lmaza bo'lsa omada qilaman. Xo'p, Asirojon menga aytingki, masalan qobli palov aytdingiz, lag'mon aytdingiz, manto aytdingiz, masalan ba'zi xo'roqlaringiz bor puchak که o'zbek mardumlar tandurda pishiradi, shura muxtas nonlari bor. Menga ayting ki
qaysi g'izosini, qaysi xo'rokisini siz yaxshiroq omada qilib bilasiz? Xo'p, men hammasidan ko'ra ko'p fikrimcha diga ko'p oshpazlik qilganim yo'q, faqat shu bir palovni sahiy pishira olaman. Ko'p yaxshi. Qaysini ko'proq yaxshi ko'rasiz? Men go'sht bilan uncha jo'r kelmayman, olish palov yaxshi. Ko'p yaxshi. Xo'p, Savojon, menga aytingki, o'zingiz hozir zamoni ki Asinojon oshpazlik qiladilar, dastbuxtlari qandoq bidun o'ziki Asinojonga qarasangiz, shuni haqiqatni ayting. Xo'p, rostisini aytsam, ko'p oliy, ya'ni haqdan o'tmaylik diga, yolg'on ham aytmaylik. Oliy dastbuxtlari bor. Masalan, men aytmaymanki, masalan, biz olib parda televizionga men bundan yaxshiligini aytay. Magam xeyli oliy palovida pishiradilar. Masalan, u kuni ham ki mehmon keldi. Ko'p oliy pishiradilar deya. Mashallah. Aytamanki, nazar qilmasinlar. Mashallah. Mashallah, vaqat qizlarni dastbuxda xeyli oliy va uyda hech kim yo'qki qizlarni, opalarini dastbuxdini maqtamasalar.